homiladorlikning 7 oyi homiladorlik davridagi muammolar homiladorlik asoratsiz o'tsa sog'lom farzand dunyoga keladi lekin homiladorlik asoratli ketishi mumkinligini bilishingiz lozim agar siz o'zingizda quyidagi alomatlarni sezsangiz zudlik bilan shifokorga murojaat qiling qindan qon kelishi qon bosimining me'yordan oshib ketishi yuz qo'l tovonlaringizning ortiqcha shishib ketishi boshning tez tez va qattiq og'rishi ko'rish qobiliyatining pasayishi oshqozon sohasidagi og'riqlar siydik miqdorining kamayishi siyganda achishish va og'riqning sezilishi et uvishib isitma yoki biror bir kasallik sezilganda qorinda o'tkir va mutasil davom etuvchi og'riqlar bo'lganda qindan suv oqib ketishi oxirgi 3 oylikning 4-6 soat davomida homila harakatlanishning susayishi yoki to'xtab qolishi haddan tashqari ko'p harakatlanishi yetti oy davomida homila vazni besh yuz gramdan bir kilogramgacha yetadi homiladorlikning sakkizinchi oyi chaqaloqbop kiyim kechaklar tayyorlash bu ro'yxatdagi yangi tug'ilgan chaqaloqqa mo'ljallangan kiyim kechak va anjomlar bir haftada ikki marta yuvilish hisobidan berilgan o'ttiztadan qirqtagacha taglik chaqaloq tagiga solinadigan latta ularni solish uchun xaltacha to'rttadan oltitagacha ho'l bo'lmaydigan turischalar oltita chaqaloqlar yaktakchasi sakkizta tungi ko'ylakcha ikki to'rt juft baypoqcha uch oshho'rak bitta qalpoqcha bitta sviter to'rt oltita issiq taglik bitta karavotcha uchun to'shakcha 3 ta, 4 ta choyshab 4 ta, 6 ta karavotcha uchun nam o'tkazmaydigan taglik 2 ta hammom sochig'i bolani cho'miltirish uchun 4 ta yumshoq paralon yuvgich siz homiladorlikdan toliqqan bo'lishingiz mumkin hammasi tezroq tugab bolani qachon qo'lga olar kimman deb orzu qilishingiz tabiiy ko'pchilik ayollarda yolg'on to'lg'oq hissiyoti paydo bo'ladi bu to'lg'oq bolani bachadon bo'yni tomon itarib siz tug'ruq yaqinlashib qolganini sezasiz bunday hayajonli holat tug'ruqqa tayyorlanish uchun g'ayratingizga g'ayrat, gayrat qo'shadi tug'ish muddati yaqinlashgan sari sizni og'riqlar bezovta qilishi kechalari yomon uxlashingiz mumkin ana shunday paytda tasavvurdagi qiyofa mashqini bajarishga harakat qiling bu mashqlar homiladorlikning oxirgi kunlarida sizni ancha tetiklashtiradi biz kuchli tasavvurga egamiz siz o'zingizni osoyishta baxtiyor hordiq chiqargan bo'shashgan deb tasavvuringizda chizganday his qilishingiz mumkin tasavvurdagi qiyofa mashqlari birinchi harakatlaringizga halal bermaydigan kiyimda tinchroq joyda o'zingizga qulay holda o'tirib yoki yonboshlab ko'zlaringizni asta yuming ikkinchi chuqur nafas olib butun diqqatingizni sizga zo'riqqanday tuyulgan mushaklaringizni bo'shatishga qarating uchinchi biror bir qiyofani tasavvur qiling buning uchun barcha ko'rish eshitish hid sezish tan bilish hissiyotlaringizni ishga soling masalan o'zingizni yumshoq tebranuvchi o'rindiqda yelkangizda yumshoq jun ro'mol bilan tasavvur qiling ohista kuy taralmoqda burchakda kichik chaqaloq yotgan karavotcha yoki bolangiz pishillab uxlab yotgan beshik stol ustida issiqqina choy havoda yangi tandirdan uzilgan shirmoy non isi ufurib turibdi siz o'zingizni nihoyatda tinch va osoyishta işte his qilmoqdasiz to'rtinchi o'zingizga o'zingiz ijobiy ma'noga ega qisqa jumlalarni qayta va qayta takrorlab turing masalan men tinchman o'zimni dam olganday his qilaman yaqinda tug'aman homiladorlikning to'qqizinchi oyi tug'ish faoliyati jarayoni va tug'ruq tug'ish faoliyatining alomatlari muntazam bachadon qisqarishining boshlanishi shilimshiq bo'kakning ajralishi yoki qonli ajralmalarning paydo bo'lishi qog'anoq pardalarning yirtilishi bu belgilar kuzatilsa yoki qog'anoq suvlari oqib ketsa tug'ruqxonaga borish lozim uyda dardni pishirib ayniqsa qog'anoq suvi ketsa ham tug'ruqxonaga kechroq boraman deb harakat qilish ko'pincha uyda yoki yo'lda tug'ruq boshlanishiga olib keladi bu holatda onaga va chaqaloqqa kerakli yordamni ko'rsatishga sharoit bo'lmaydi shuning uchun tug'ruqxonaga ertaroq borish maqsadga muvofiq bo'ladi homiladorlikning to'qqizinchi oyi bolaning vazni har kuni tug'ruqqa qadar o'n to'rt grammga oshadi u o'z jigarida keyinchalik hayotining birinchi yili davomida ishlatadigan temir moddasini yig'adi bola tanasini qoplagan deyarli barcha uzun sochlar yo'qoladi bola kattaroq bo'lgani sari uning tepishlari ham kuchliroq seziladi bachadon uning uchun tor bo'lib ag'darilishi uchun joy kam qoladi bola pastroqqa ya'ni to'z qismiga tushadi odatda bu bola tug'ilishidan ikki to'rt hafta oldin sodir bo'ladi nafas olish yengillashsa da yurish va o'tirish aksincha og'irlashadi tug'ilganda bolaning vazni o'rtacha uch yarim kilogram bo'yi esa ellik santimetrni tashkil qiladi homiladorlikning o'ninchi oyi xavotirga tushmang bo'lajak onalar homiladorligi yaxshi va sog'lom kechishini orzu qilishadi oxirgi 4 hafta ular naznida juda uzoq cho'zilib nihoyat tug'ish vaqti kelsa da tug'ruq boshlanmasa tabiiyki ko'pchilik ayollar xavotirga tushadi odatda homiladorlik 40 hafta davom etadi shifokor tomonidan taxmin qilinadigan tug'ish sanasi o'rta statistik ma'lumotlarga asoslanadi ikki hafta oldin yoki ikki hafta keyin tug'ish ham normal hol deb hisoblanadi agar tug'ruq kechikayotgan bo'lsa shifokoringiz bilan maslahatlashing odatda sananing noto'g'ri hisoblab chiqilgani sabab ba'zida kechikish tabiiy sabablarga ko'ra sodir bo'ladi